Oldin uylangan bolalar bor-u. O'rtog'ini orqasidan yurgan. Mashinani qana minaman deb. Hozircha hozir uylangan bolalar u buksavat qilishni biladi hozir. Nimaga buna bo'lib ketdi? Nimaga deb o'ylaysiz? Sabab beti qomat, beti ochilib, internet ochib yubordi betini. Bu sharmanda bu, bu uyat bu. Nimaga? Tasavvur qiling 23-24 yashar bolalar uylangan bola mashina minishni bilmagan o'sha kunlar. Shunga ekan do'stlar, mashinani tushun. Mandan ko'ra yaxshi tushunasizlar. To'g'ri gapda, men o'zim guvohman shu narsaga. O'rtaq orqasi yalinib yurgan. Gazi qatta, tormozi qattadir, skori qattadir. Yalinib yurgan. Tushunyapsizlarmi shu gapni? A hozir o'rtaqsiz o'ch deydi. Sozniyavi deydi. Ammo o'zi bilaman o'zim deydi. Gazi qatta, tormozi qattadir.